qiyshayganini hisobiga bolangiz bir yo tomonga qarab yotyapti-da, boshi qiyshayib, pacholanib qolgan. Shu 4 oylik bola massajistga golovkasi yo'q bolalarni deb aytibdi. O'zi golovka 4 oydan boshlab o'sadi. Ringga hech narsa qilinmagan, oyoqli bemalol ochilyapti. Bo'shmas, ochilib ketmayapti, tushib ketmayapti, normada, lekin golovkasi yo'q deb baxmoqa ber. Hamma narsasi joyida bo'lsa, krivashe bir yoqdan emizib, bir yoqdan qaratib qo'yganlar bo'ldi. U ham tug'ma emas, privichniy onasi naybi bilan bo'lgan. Yo, yo, yaxshi edi, lekin keyin bo'lib qoldi. Bir yoqdan emizib o'tdilar-da, yoki bir yoqdan qaratib. Sim bo'lib urishish kerak. Yugurib kelib bir yoqdan kashani berorgansiz. Massaj bilan gidrovanni olinglar, 10 kunda to'g'rilab berishadi manikilar. Xudo xolasa. Kintiring.